Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum biz kuzatuvchilar. Bugungi videomiz shu ko'rib turganinglardek 5 xona hammomi bilan uy nechi pulga bitdi? Shu haqida bo'ladi. Hozir hisob kitob qilib egasi bilan primerni chiqardik. Nechi pul ketganini hozir uylarni ko'rsataman. Razmerlari qancha, qanaqaga bo'lgan ko'rib turibsizlar. Sliflari ham qoqilgan. Bitovlar 1 metrga qo'yilgan ekan. 2 metrlik ayvonlar. Bu xonadan boshlaydigan bo'lsak, tashlamalar tashalgan, cho'rniklar qoqilgan. 3,5 ga 3,5 ga 5 ekan bu birinchi xonamiz. 3,5 ga 5. Ko'rib turibsizlar, mana 2 metrlik ayvon. Darvozaxona ham 3,5 metr tashlab ketilgan ekan. Bu ikkinchi xonamiz 4 ga 3,5 ekan. Bunaqasiga 4, eniga 3,5. Uchinchi xonamiz mehmonxona ekan. Bu 6 ga 3,5 ekan mana. Ko'rib turibsizlar. O'zimizda shu xomg'ichda urilgan chotki bo'lib, moshni bo'lib. Üçüncü ana, dördüncü anamız. Dördüncü anamız ıxcam yine ana. Üç yarımge tör. Üç yarımge tör bu gen bana bir yağım. Çok ki kokulgen. Çorniler yağım. Aynalar yağım. Aşı standart ne. Bir 30 ge bir 60. Bu dördüncü anamız bana. Törünç hanamız hem şu hana bilen bir hıl, 3,5 ge tör. Törünç hana, endi bir hem kimler geldi kızık. Yüz olamam de bir gün Rusya'da ilgiler geyni kısa. Kancadan bol yaptı, kanca rasot gitti. Pilus milus hesapladık. Opsi sunmaz, ne etme o arada. Bunumuz, şu 3,5 ge 2 iken, nişanmam, tuvalet. Ixcham yine bu solingan. Tak. Mana ko'rib turibsizlar, hayvonlarimiz 2. Materiallarga ayamagan puldi. Zasibkalar bo'lgan, pishig'ishlar urilgan. Hozir yana bir o'yadan katta ekranda ko'rsataman. Bunga ham qiziqqanlar bor, uy solaman deganlar bor. Shular uchun video bo'lyapti, xudo xolasa. Mana yana qoroqdan olaydi. Mana ko'rib turibsizlar. Shu uy mana. 8 sotlikka joylashgan. Eng qiziqini aytaman hozir. Bunga mana shu betonidan tortib shu tomigacha mayda-chuyda hammasi bo'lib 10 ming dollar hisobladik. G'ishi bor uni ichida. Ustunlari bor. Xullas, xorilik, regalik, miq, hamma yo'q hisob kitob bo'lib 10 ming dollar hisobladik. Shunga qarab hisob kitoblar chiqarib uyni sola olasizlar. G'ishni ham zavoddan olib kelgansan shekilli-ku. Bu qushlarimiz necha puldan urildi deydiganlar bordi, endi uni hozir bilamiz. Usta haqi bilan 550 dan tushgan. Devorgacha. U nima qo'shilmagan? Chorni. 550 dan qo'shilgan, urilgan 40 ming tig'ish kelibdi shu 5 ta xona hammomi bilan. 40 ming tig'ish 165 ta shiper. Hozir kallada qolganlar. Tak. Ha, yana strabilan nechta hisobladik? 60 ta hisobladik, o'xshay 60 ta hisobladik. Strabilan eng baquvvatidan qo'yilgan. Endi hali mayda chuda qilib hisoblamadik-da. O'xshay hisoblab qo'ydik. Ana shunga 10 ming ketgan. Mashturishiga 10 ming ko'k edi. Musofirdagilar hisob kitobni qilib uyni sola olasizlar.
Bu hali bitti degani emas, buni ichi bor hali. Ichiga yana o'zinglar bilasizlar, tom yopilganda yarimi, u ichiga ham tuzinglar ketadi. Qisqasi mashinalarni bitirib, atrofni o'rab, u yoq bu yoq qilgancha hozir xom cho'tkildi, yaxshi bir 18-20 ming ketib qolarganda. Keldi baquvvat qilib, ishtikla orasizlar, plan bilan chiroyli qilib. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.